assalomu alaykum har doimgidek ishsizlar bilan me. men qurbonov hamdambek pket ha. navbatdagi seriyani ko'rsatib o'taman bu yoqda mana историялаi ko'rsatyapman hozir tes ochdik bunima uchun dema h boshida demе o'ynab ko'raman что işte, bozor нормальный bo'lsa keyin же realсчет o'ynashni taklif qilaman uch yetmish sakkiz bu yoqda plyus mana 27 dollar esinglarda bo'lsa oldingi videolarda qirq dollarni pastgacha sliv bo'lib turib endi qaytadan yana ko'tarishni boshlayapmiz qotib qolgan sabab ho'p дальше bu yoqda yana 1 dollar yigirma olti ellik ikki tepaga koryapizla mana biru to'qson ikki to'qson protsent beradi поkе ho'p yigirma sakkiz bu to'rt strategiyalarni Plus mana buyoqda ko'rasizlar просто oldingizga maqsad qilsangiz qaytmasgik kerak ko'proq mana bu sdelka larni o'rganib xaridorlarni o'rgangandan keyin уzе plyusga chiqishni boshlaysiz o'shangacha minus qo'lasiz o'shanin uchun demoda o'ynab 1 ozdan 2 dollar ikki dollardan pul qo'yib o'ynaganingiz yaxshiroq sizlar bilan men har doimgidek sog' salomat bo'linglar